Isroil bugun bugungi videomizda ya'ni o'shani ikkinchi qismi chiqadi. Bu safar qo'rqinchli emas, menga farqi yo'q. O'ynayveraman. Qayerdadir tortib keldim orqamda. Nima chopyapman? Xullas, ketdi video. Yaxshi o'tirib olinglar, man hozir islomga chiqib qo'ymasam. Man aytgan nima bo'ldi? Tepadami? Qanday chiqaman endi? Mayli, ustida. Qanaqadir horror joyga qo'shilib qoldim. Bilmayman, qayerdan qo'shilib qolibman, qayerdan. Kirsam mashinaga qo'yapman-da. Вообще qo'yapman, nima qilaylik, bo'ldi. To'xtataylik, nima qilaylik? Sizlar o'ynaganinglarmi? Men o'ynamasdim. Kech paytlarni yo'llab qo'yardim, mayli. Nayloj. Nima balo o'zi bu? Nima bu? Tushunma, nima u? Tushunmayapman. Aytdik, kichkina uychalarim bor ekan, nima qilay? Pashi nima u? Nima u? Man qo'rqishlar qo'yamizlar. Qanaqa ditsi-yu, dit. Bekor aytdim, vallah, bekor aytdim. Bekor aytdim, detskiy uyga kirmaylik. Hello! Deb hazillashaman. Xullas, bor. Ukalaring o'rtashadi, ochib chiqib qo'yaman, nishonimni biladi. Ha, mayli, nima bo'lsa bo'laversin, menga farqi yo'q. Piu. Assalomu alaykum. Ha, onangni sikayni. Yo'q, uzr bola. Men shu o'tiraman, bo'ldi, men kirdim. Yaxshi. Yaxshi, mana shu degan ko'timizni qisib, endi ularni yo'llariga girmasdan. Batdan sakrasang mana. Bo'pti, oyijon, men ketdim. Chiqish opasni, qo'rqinchli joymi, nima balo o'zi bu? Chi. Nima? Nima balo? Qo'rqitma, qo'rqitma meni, eshitolmay siyvoraman hozir. Siyva turibman. Nima u endi o'zi? Qanaqa detskiy? Nima bo'ldi uni yerda? Ko'ta bizga qo'shilyapti, tepa chiqolmasam o'laman. Qo'ymayaptimi? Nima? D T U. Mana ekran. Aka, men qo'rqitmanglar, qayerdan spam bo'lasizlar? Yon, ke, yonma, ke, yaxshilab ke. Yaxshilab chalataman, balki. Bog'iga yurib. Man qo'rq. Qo'rqitmang mani. Mana ikkita. Давай. Uni yaxshi maydatirlaman. Ketdi jigarlar. Uni siz menga shunaqa hujjat qilyapsiz. Siz menga shunaqa o'ldirib qo'yaman. Rostdan o'ldirib qo'yamalar. Men buni o'ldirishman, o'ldim. O'lsam beshanangni olib qo'yaman, teshiklar qo'yaman. Yana kimdir bormisan? Sanmisan sen? Bu yoqqa kelsin. San portallardan portal. Bekor qildi. Bu narsalarni ham. Tucha tutchiki mana shu manga ana qanaqadir neti ko'rinyapti. Mana shu yana 2 soat menga nima kerak bor? Buni eshigi qaysi tomonda? Ko'rsatib yubor. Mana. Yaxshi divan bor ekan. Respawn qilib qo'yamiz. Hamma bor. Bu men mana shu yerda o'tiramanmi kechgacha? Menga nima farqi bor? Menga ham farqi borda, nima qilay? Mana shu yashashki. Nima qilyapti? U bu yerda nima qilyapti? Nima qilishyapsan, ey? Chiqoq. Piyolingiz seni jallod. Ammo bular ko'rganimda chichib yuboraman shu tomonga. Bo'ldi, ikkinchi qismini chiqish uchun obuna bo'lib qo'yinglar.